Oz ovqatga to'yasanmi, yo'qmi? Nima qildim? Bugun qurtobani Yeb beramiz. Parkent tumanida Chotqol degan dam olish maskani bor ekan. Atmosferani qarang, yam-yashil. Tapchanlari ham zo'r ekan, yangi usulda qurilgan. Xullas, komanda bilan bir bo'lib, biz bu yerga ovqatlanishga keldik. Har doimgidek katta tog'a birinchi bo'lib nonni ushatib, kichkina tog'aga berdi. O'rtancha tog'a nimagadir shu xontaxtani tagiga go'sht uzatgan bo'ldi. Lekin katta tog'a ovqatni ham yomon yevoradi-da. "Ye, osh bo'lsin, ko'z tegmasin, jigarim, oling, sizga yarashadi." Man diyetadaman-u, shuning uchun salat yedim. Bir payt qarasam, atrofimdagilar yarim ovqatni yeb bo'pti. Xo'sh, taassurotlar qalay? Bu yerda 13-14 kilolik qo'zilardan bo'g'lama tayyorlasharkan. Mazasiga gap yo'q. Go'sht bilan qazini ham qisqamasdan katta-katta kesib berishar ekan, toyi go'sht yegan. Buni nomi patir. Bu qurtobaga tayinlanadigan patir bo'ladi. Vazni esa 2,5 kilo. Bu qurtoba taomi. Tojikiston milliy taomlariga kiradi. Bugun biza Parkentning sal teparoqda joylashgan Chotqol dam olish maskaniga keldik. Aynan qurtoba yeyish uchun nonlari, qurtobasi, saryog'i, go'shtlari mazasiga kelib baho bering. Qani qadrdonlar, yoqimli ishtaha. O'g'lim, qaziysanmi? Ata bo'ldi. Hozir uvlab yuboraman.